Mana siqirt. Assalomu alaykum. Kechirasiz, yaxshi qiz. Ana bu do'konda kim sotuvchi bo'lib ishlashini bilmaysizmi? Men ishlayman u yerda. Voy, tasodifga qarang. Siz ishlaysizmi? Ha, tinchlikmidi? Hozir bir daqiqa to'xtab turing, men tushaman. Xo'p. Tinchlikmidi? Ha, siz shu do'konda ishlaysizmi? Ha, Rostdan? ha, rostdan. Bunga ko'ra, bunga yiqa. Hali senmi meni erimga osilib yurgan, a? Ey, agar yana bir marta erimni oldida likkilaganingni ko'rsam, mana shu sochlaringni bitta-bittalab yulib yuboraman, butun mahallada sharmandangni chiqaraman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman senga. Bu gunoh narsalaringni yig'ishtirda, ishdan bo'shab, qoringni ko'rmay. Agar yana bir marta erimni oldida seni qoringni ko'radigan bo'lsam, ey, ruh aymog'ingdan butun mahallangga borib sharmandangni chiqaraman. Bosh ko'tara olmaydigan bo'lib qolasan, tushundingmi? Ay, og'riyapti. Menimcha, asalim kelishib oldik.